Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining Sharqshunoslik instituti dunyo sharqshunosligida uning fondida saqlanayotgan o'rganilmagan va kam o'rganilgan birlamchi manbalarni ilmiy aylamaga kiritish bilan keng tan olingan. O'zining ilmiy ahamiyatiga ko'ra institut sharq qo'lyozmalari to'plami dunyodagi eng boy va noyob to'plamlardan biridir. O'rta asrlarning eng mashhur jo'grafiya asarlaridan 10-asrda yashagan Abu Ishoq al-Istahriyning Masolik va Mamolik, yo'llar va davlatlarning anonim forsiy tarjimalari mavjud. Muallifning arab tilidagi forsiy tahriri mamlakatlar, shaharlar va ular orasidagi masofalar, tog'lar, daryolar va aholi soni haqidagi ma'lumotlarni o'z ichiga olgan. Xattot noma'lum, taxminan 16-17 asrlarda nasta sifatida ko'chirib qayta yozilgan.